Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzuimiz Parkinson qanday kasallik? Parkinson surunkali asab kasalligi hisoblanib, bosh miyaning po'sloq osti tugunlarida dopamin moddasi yetishmasligidan kelib chiqadi. Kasallik nasliy bo'lib, asosan 30-40 yoshda namoyon bo'ladi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, Parkinson ko'proq erkaklarda uchrar ekan. Parkinson boshqa xastaliklar singari o'ziga xos belgilar bilan namoyon bo'ladi. Kam harakatlilik, yuzda mimikaning kamligi, vegetativ o'zgarishlar tufayli yuzning ko'p yog'lanishi, so'lakning ko'p ajralishi kabi nevrologik belgilar shular jumlasidandir. Bulardan tashqari bemorning tinch holatida bir maromdagi mayda titroqlar kuzatiladi. Masalan, barmoqlarida xuddi tanga sanagandek yoki soqqa yumalatganga o'xshash titroqlar. Shuningdek, boshqa ha yoki yo'q ishorasini qilgandek titrashlar kuzatiladi. Ba'zi bemorlarda esa bunday titroqlar bosh va qo'ldan tashqari oyoqda ham paydo bo'ladi. Ayrimlarda bu belgilar tananing bir tarafida uchrasa, ayrimlarida ikkala tarafida ham kuzatiladi. Shuningdek, bemorlar tanasi yarim bukilgan holda mayda qadamlar bilan yurishadi. Nihoyatda kam harakat va sekin qimirlaydigan bo'lib qolishadi. Kasallik surunkali bo'lgani tufayli bemor har doim ma'lum bir dorilarni qabul qilib yurishiga to'g'ri keladi. Kasallik asta-sekinlik bilan qayib, nogironlikka ham olib kelishi mumkin. Bunda bemorning harakati chegaralanib, to'shakka mixlanib qoladi. Nasliy Parkinson kasalligi nisbatan kam uchrasa, ortirilgan Parkinson ko'p kuzatiladi. Asosan jarohatlar, bosh miya qon tomirlari aterosklerozi yoki yallig'lanish, ya'ni ensefalitdan keyin paydo bo'lgan xastalik ortirilgan Parkinson sindromi deyiladi. Parkinson kasalligi qo'yilgan bemorlar doimiy ravishda nevropatolog nazoratida bo'lib, davo muolajalarini oxirigacha olib borsa, albatta tuzalib ketishlari mumkin. Salomat bo'ling.